ta'limni ta'minlashda tijorat banklari tomonidan ta'lim kreditlari ajratilmoqda. Talabalar esa mana shunday imkoniyatdan foydalanishda turli xil savollar paydo bo'lishi mumkin. Ana shunday savollarga oydinlik kiritish maqsadida O'zbekiston banklar assotsiatsiyasi bosh eksperti Imomxo'jayev Abdulla Erkinovichdan suhbatimizga doir bo'lgan savollardan batafsil javob olamiz va suhbatimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. O'zbekistonda tijoriy banklar tomonidan ta'lim krediti ajratilmoqda. Ana shu ta'lim krediti kimlarga va qay tarzda ajratilmoqda? O'zbekistonda ta'lim krediti asosan O'zbekiston fuqarosi bo'lgan, O'zbekistonda yashayotgan hamda O'zbekiston hududida o'qiyotgan talabalarga imtiyozli ta'lim krediti beriladi. Imtiyozli ta'lim krediti deyishining sababi hamma kreditlar har xil protsentda ketgan bo'lsa ham, bu O'zbekiston Markaziy bankining o'rnatilgan stavkasi bo'yicha shundan oshmagan holda, ya'ni hozirgi kunda 15% 15, 14% 14% hisobida beriladi. Bitta narsani unutish kerak emaski, agar Markaziy bank protsent stavkasi o'zgarguday bo'lsa, ta'lim kreditiga berilgan protsent stavka bu o'zgarmaydi. Agar oshirsa oshmaydi. Agar kamayadigan bo'lsa, kamayishi mumkin. Bunga ta'lim krediti olayotgan talaba qanaqa hujjatlar tayyorlashi? Ta'lim krediti olayotgan talaba birinchi ochatda pasportni va arizasi. Ikkinchisi kredit beradigani ta'lim o'sha oliy ta'lim o'quv yurtidan olingan shartnoma, ya'ni o'sha o'qiyotgan bo'lsa kontrakt deymiz, shu kontraktni olib kelgan bo'lish kerak. Eng yana kafil degan narsa bor. Ya'ni qarz oluvchi degan narsa bor. Ana shunga munosib odam olib kelish kerak. Olib kelgan odamni, masalan, kim olib kelsa ham, ota-onasi, unaqa qarindoshligi yo tanish bilishimi, kim bo'lishidan qat'iy nazar, unga chegara yo'q. Kimligiga o'shani o'tgan oyligi, o'sha kreditni foy oldin foizini qolaversa kelganchalik borib, asosiy qarzni to'lashga yetadigan bo'lish kerak. Yetmagan taqdirda qo'shimcha yana odam qolishga huquqiga ega. Kafillikka bir nafar kafil hamda qarzdor so'raladimi yoki kafilning o'zi? Yo'q, agar yetmaydigan bo'lsa qarzdor ham so'raladi. Qarzdor misol uchun o'zi bo'lib oyligi yetadigan bo'lsa kafil kerak yo'q. Yetmagan taqdirda kimdir kafil turishi mumkin. Bu masalada mana shu foizdan aytib o'tdingiz. Xotin-qizlarga foizsiz kredit ajratiladi. Prezidentimizning qarori bo'yicha 2022 yildan boshlab ayollarimizga imtiyozli yaratish maqsadida, ayollar gender tengligini oshirish maqsadida davlatimiz tomonidan kreditni asosiy qarzini to'lash o'zgarishiga qolgan holda protsent to'lanadigan foizlarni Iqtisodiyot va Moliya vazirligi huzuridagi jamg'arma tomonidan qoplab deb boriladi. Demak, mana shu viloyatda ya'ni yashash joyi viloyatda, ammo Toshkentda istiqomat qilayotgan, Toshkentda o'qiyotgan talabalar Toshkentdan turib ham ta'lim kreditini olishi mumkinmi? Ta'lim kreditini olishi mumkin, lekin bitta narsani unutishimiz kerak emaski, unga qo'yadigan talab bor, ya'ni shaxsga kafil yoki qo'r brigada qarz oluvchi degan narsa. Ana shu odamni bu yerdan topa olsa, qisqa bo'ladi. Topa olmasa, o'sha o'zim joyiga borib, o'sha odam amakivachasi bo'ladimi, akukasi bo'ladimi, otasi, onasi bo'ladimi, shularni olishi mumkin. Shuning uchun ko'proq bu narsaga ahamiyat bergan yaxshiki, joyida bo'lsa, ya'ni turar joyi bo'lsa, qayta propiskasi bo'lsa, o'sha yerdan olsa, buni ish tezroq bitishi mumkin. Mana shu kafilga qo'yilayotgan talablar qanaqa? Kafilga qo'yilayotgan talablar birinchi ochatda uni oyligi yetarli bo'lishi kerak. Ya'ni oylik o'zini ro'zg'orini ishlatishga yetish kerak, qolaversa protsentni yoki asosiy qarzni to'lab borishni qoplaydigan bo'lishi kerak. Ana shundangina uni kafillikka olish mumkin, shu tomondan javob beradi. Eng kelganchalik bu kafil afirmat qilingandan keyin avtomatik ravishda o'sha odamning birgalikda javob beruvchi hisoblanadi. Kafilning oldingi kreditdan qarzdorliklari bo'lsa, bu inobatga olinadimi? Bu olinadi inobatga. Nega? Birinchidan, u kafil turish uchun odam birinchidan oldingi olgan qarzlarni vaqtida to'layotgan bo'lsa, bu bir ortiqcha qarzdorligi bo'lmasa, qolaversa olgan oyligi, u qarzini ham to'lashga, bu qarzini to'lashga yetadigan bo'lsa bo'ladi. Talabaning o'zi kafil bo'la olishi mumkinmi? Yo'q, o'zi hech qachon kafil bo'la olmaydi. Kam ta'minlangan oilalar ro'yxatiga olinganlar bo'lsa, ana ularniki kafilsiz qabul qilinadi.
Bir oiladan ota misol uchun ona kishiga ikkita farzandiga ham kafil bo'la olishi mumkinmi? Agar oilaga yetarli bo'lib, ikkalasini ta'minlay, yana ro'zg'origa o'ziga qoladigan bo'lsa, qilsa bo'ladi. Mana shu talabaga ijtimoiy himoya reisiga kirgan talabaga deb aytib o'tdingiz, hech qanday kafillarsiz kredit ajratiladi deydi. Masalan, oydinlik kiritsangiz. Ya onu o'z nomini ijtimoiy muhtoj deb turibdi. Uni o'zidan o'zi ijtimoiy muhtoj bo'lgan oilasi nochor bo'lib boshqa bo'lgan uchun ijtimoiy himoyaga kiritilgan. Undan nimani talab qiladi? Shuning uchun bu narsani o'ziga kafil talab qilmagan holda afarmoqlar kelgichalik o'zi to'lab borish shartmi? Bu yil talaba kredit olsa, keyingi yil ham, undan keyingi yillar ham ta'lim kreditini olsa bo'ladimi? Agar talaba kreditni olib, hozir olib, masalan, birinchi kursda olgan bo'lsa, ikkinchi kursga o'tganda olishi uchun birinchi kursda olgan kreditlarini foizlarini o'z vaqtida to'lab borgan bo'lishi kerak. Agar to'lab bormagan bo'lsa, bank keyingi yil kredit berishdan bosh tortishi mumkin. Xotin-qizlarga foizsiz ko'p. Xotin-qizlarga foizsizlik degani sababi shundaki, buni o'sha jamg'arma ta'lim krediti bo'yicha moliya vazirligi huzurida jamg'armada tomonidan to'lab beriladi. Bizda masalan har bitta bank hisoblaydi bir kvartalda qancha summani tashkil qilgan foiz, nechta odamga bo'lsa. O'shani hisoblab ulardan pulini olib beradi. Pulini ular to'lab beradi. Lekin asosiy qarzi kredit olgan odamga to'lab beriladi. Keyin ba'zi bir bizga murojaatlar kelib tushmoqdaki, borsa bankka kechirasiz, bu yerda ta'lim krediti berilmaydi, chunki muddati tugatilgan, hozir ta'lim krediti berilmayapti degan javobni olishyapti. Bu qanchalik haqiqat? Bu noto'g'ri narsa. Mana misol uchun agar oladigan bo'lsak, 22 yilda 1 milliard 121 million 52 ming so'm pul ajratilgan ta'lim kreditiga fond tomonidan. Bu pullarning hammasi banklarga yetkazib berilgan. Banklarda bunaqa gap bo'lishi mumkin emas. Lekin gap bo'lishi mumkin shartnomada ko'rsatilgan muddat bo'yicha. Shartnomada palanchi stagacha bo'lsa, shu stagacha to'lanishi kerak. Undan keyingi bo'lsa, bank bu shartnomani qabul qilishga huquqi yo'q, haqqi yo'q. Xususiy universitetlarda shartnomaning ma'lum bir muddati belgilanmagan, ya'ni to'lash. Ular ham olib borsa, ta'lim krediti olish mumkinmi? Agar xususiy bo'ladi, bu boshqa qanaqa tashkilot bo'lib, oliy yurti bo'lishdan qat'iy nazar, O'zbekiston territoriyasida bo'lsa, muddati ko'rilmagan bo'lsa, u yerda birinchidan yozadi, birinchi kurs uchun muncha summa degan gap bo'ladi. O'sha muddat ichida olish huquqiga ega. O'zimizda O'zbekiston fuqarosi bo'la turib, chet elda o'qisa, unga ham ta'lim krediti ajratiladi. Bu ta'lim krediti imtiyozli bo'lib, buni faqat O'zbekiston fuqarosi, O'zbekiston territoriyasida o'qiyotgan oliy ta'lim yurtini filiali bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, hammasi O'zbekiston territoriyasida bo'lsa, fuqaro ham O'zbekiston fuqarosi bo'lsa, ularga beriladi faqat. Chet elda o'qiyotgan O'zbekiston fuqarosi bo'lsa ham, chet elda o'qiyotgan bo'lsa, to'lanmaydi. Mana shu kredit berayotganda qanday imtiyozlar bo'ladi talabaga nisbatan, ya'ni u nogiron bo'lishi mumkin yoki birinchidan kechirasizmi, nogiron bo'lsa u ijtimoiy nazarga kiritilgan himoyada. Unga foiz to'lanmaydi, kafil talab qilinmaydi. Bu bir imtiyoz bittasi. Ikkinchidan, kreditni o'zi imtiyozli kredit ketyapti. 14% 15% hisobidan ketyapti. Bu ikkinchisi. Uchinchisi, kreditni o'qib bitirganda, ya'ni 6 oy ichida to'lamasligi mumkin, faqat foizini to'lab boradi. O'qib bitirganda 6 oydan 7-chi oydan boshlab asosiy qarzni to'lab boshlaydi. Mana shu platforma deb aytdingiz. Platformani ham eslatib o'tsangiz. Bu platforma shu yozilganki, masalan, любой har bir bank xodimi yoki talaba ushbu platformaga kirib ko'rishi mumkin. Ariza berishi mumkin, ko'rib chiqishini, boshqa qilishini. Platformada qancha odamga nimaga qaytarilayotgan hammasi, qanaqa foiz bankda qanaqa talab qo'yilgan hammasi ko'rib chiqishdan tushunchaga ega bo'lishi mumkin. Bankka bormas turib ham onlayn hujjat topshirsa bo'ladi, shundaymi? Topshirsa, agar to'g'ri kelsa, hammasi javob bersa, men bu yerda tushuntirib o'tdim, qanchasi qaytarilganligini, lekin asossiz bo'lganligi uchun qaytarilgan. Juda ko'pchilik bu olib kelishadi, asossiz bo'ldi. Fermerdan olib kelyapti spravka. Oldik biz misol uchun spravkani, fermer yozyapti. Menda ishchi bo'lib ishlaydi, har oyda 2 million 500 ming pul oliy oladi, yozib beryapti. Bazaga kirib tekshirsak, uni puli o'sha qatda o'tmayapti, tashkilot yozib beryapti. Nalog soha, nalog bazasiga kirsak, u yerda bazada bu narsa yo'q. U nalog to'lamaydi, pulni naqd pulda oladi, oyligini ketaveradi. U hech qatda uchotda yo'q.
bugün işan bugün işlerken. Niye ki, onu bugün işlerse yatak işletmezler. Bugün abit işler işin yapmadı abit neki bostan dedi, saç bir gün 10 bin dolaş gerek, 5 bin dolaş gerek, çıkart var. Bu asas bol abi. Aleyken o da kağıt bir vakti ki, şu anda madde işledim, üç aileyi bana koydu. Aileyi tasoyla cahaya yok çıkarttı. Misol uchun talaba sirtqi bo'limda o'qisa, u ishlasa, ma'lum bir ish joyiga ega bo'lib turar, ish staji ketsa, unga ishxonasi mana shunday aytib o'tganingizdek ma'lumotnoma bersa, bu ma'lumotnoma orqali ta'lim krediti ola oladimi? Agar ishlasa, haqiqatan o'sha oyligidan soliq to'lab borgan bo'lsa, bazaga kiritilgan bo'ladi, undan olish huquqiga ega. Hech qanday kafillarsiz? Yo'q. Agar oyligi o'ziniki yetarli bo'lsa, olishi mumkin. O'zining yetmaydigan bo'lsa, kafolat keladi. Kreditni ajratayotgan vaqtda ma'lum bir muddati bormi? Belgilanganmi? Birinchidan, ariza berganingizning 5 ish kun ichida ko'rib chiqiladi. Ticaret banki komissiyasi ko'rib chiqiladi. Komissiya ko'rib chiqqandan keyin talabdagi bank talablariga javob bermasa, o'sha ko'rsatgan nizomlarga javob bermagan taqdirda bo'lsa-da, ma'lum bir tematikalar bo'yicha, misol uchun oylik bo'yicha noto'g'riga yetmaganligi, qolaversa umumiy summasi kreditni qoplashga yetmasligini hisobga olgan holda, konkret javobini, anaqa sababini ko'rsatgan holda atkaz berishi mumkin 5 ish kunida. Yoki o'sha 5 ish kunda ko'rib, palajni hal qilib berishi mumkin. Talabaning sirtqi bo'limda aytib o'tdim, ishlasa, u oldin kredit olgan bo'lsa, ammo vaqtida yopa olmagan bo'lsa kreditini, unga ta'lim krediti beriladi. Birinchidan aytaman, agar odam oldingi olgan kreditni vaqtida qaytara olmasa, bu kreditni qanaqa qilib qaytaradi? Uni qaytara olmaydi, ishonchi yo'q edi unga. Demak, uni majbur bo'lamiz, biz atkaz qaytaradi. Ijtimoiy himoyaga kirgan bo'lsa? Ijtimoiy himoyaga kirgani u protsentda foyda beradi unga. Siz ishlayotganligingiz uchun buni aytaman. Ishlamayotgan bo'lsa, uni demak hozircha qabul qilamiz. Keyinchalik uni ish prosesida kuzatib boriladi, nazorat qilinadi. Yana bir ta'lim krediti olayotgan talabalarga maslahatingiz bormi? Maslahatim birinchi ochiqda ta'lim olayotgan krediti olayotgan odamlarga, talabalarga o'quv yurtidan olayotgan shartnomani yaxshi o'rganib chiqish kerak. Bu birinchisi. Ikkinchisi, shartnomani o'rgangan holda lekin shartnoma o'sha bilan institutmana buni o'rtasida tuzilgan shartnoma shu asosda institut talab qiladi yoki institutdan bu talab qiladi. Shartnomadan oshiqcha talab qila olmaydi hech kim. Shuning uchun o'sha haq huquqlari poymol qilinganmi yo'qmi uni ko'rish kerak birinchidan. Ikkinchidan, tijorat banki bilan buni o'rtasida tuziladigan shartnoma bor, kredit shartnomasi. O'sha shartnomada ham o'sha narsalar ko'rsatilgan. Uning uchun o'sha chiqqan qonun qoidalar, nizomlar bor, boshqalar bor, ko'rsatmalar bor, prezident qarorlari bor, farmonlari bor. O'shalardan tanishib, hammasiga ega bo'lgan holda tushunchaga ega bo'lib, keyin kredit olishga harakat qilish kerak. Yana bitta narsa, bu narsani agar kreditni olgandan keyin vaqtda to'lamasa, buni keyinchalik ish faoliyatida bu kredit tarixi uni hayotida qoladi. Boshqa kredit olaman degan taqdirda ham bu kredit olamay, nega oldin kredit to'lamagan vaqtida degan gap bo'ladi. Shuning uchun ularni hammasini o'rgangan holda, o'ziga dod tushunmagan holda ish kreditni vaqtida to'lab borgani yaxshi. Shunga ahamiyat berish kerak. Bank tomonidan talabalarning shartnomasi qaytarilishi holatlari ham yuzaga kelyapti. Misol uchun bizda qaysidir bankni eshitdik viloyatda. Kechirasiz, bizda pul mablag'i hozircha yo'q. Ta'lim krediti ajratamiz. Endi mana tushundim sizning savolingizni. Savol bo'lib turibdi. Bizda 30 bitta bank bor. Shu 30 bitta bankda 12 ta bankka ruxsat berilgan kredit bilan shug'ullanish. Endi bu borib murojaat qilgan banki shu 12 ta bank ichiga kirmagan bo'lishi kerak. Kirgan bo'lsa-chi? Kirgan bo'lsa majbur uni beradi, bu gap-so'z bo'lishi mumkin. 12 ta bankni hammasiga iqtisodiyot va moliya vazirligi qo'shnilik jamg'arma bilan, ta'lim jamg'armasi bilan birga tuzilgan shartnoma bor, o'sha asosda ular resursni beradi, o'sha bilan kredit olib berish huquqiga ega. Sizga rahmat, suhbat uchun ajoyib suhbat o'tdi va talabalarga ham mana shu maslahatlaringiz suhbatimiz foyda beradi degan umiddamiz.